Menimcha bu odamdan foyda yo'q. Zahro. Bugun kechga birga ovqatlangani borsak. Ishga borib senga mashina jo'nataman. Ey, senga gapirdim. Ko'rmaysizmi o'tganingizni? Pulimiz yo'q desam ham menga telefon qiladi. Nima? Boqish kafilligini olganmizmi? Bo'ldi. Ishga ketayotganimda kayfiyatimni buzishing shartmi? O'zing hal qil shuni. Hamma muammoni menga aytishing kerakmi? Ukamdan xabar bormi? Ha? Kartalarga ham pul tashlab turibdilar har zamon. Qachon kelar ekan o'zi? O'zlarining ishlari ko'p ekan. Ishlaridan vaqt topib albatta keladilar. Bolalarga ham yaxshi qara. Unaqa demang, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi qiyinmi deyman-da. Jamshid olgan videodan keyin xalqdan ham ancha pul yig'ildi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sizni to'liq davolatamiz. Serozda eng oxir kategoriyasiga tushib qolganlar. 2023-yil bir Shahzod akasi. o'shalarga to'g'ri keladi. O'rtoq qayerdasan? Ko'rishib olishimiz kerak. O'rtoq, yaxshimisan? Nima bu? Akaning holidan shunchalik xabar ololmaydigan bo'lib qoldingmi? Yoki sharoiting yo'qmi? Qara. Sen ham menga aqllilik qilmagin. Men nima qilayotganimni o'zim bilaman. Yordam berdim akamga qancha. Hozir. Alo. Nima? Bolalikdan birga o'ynagan akam, Akam o'tib qoldi. o'yinchoqlarga siylagan akam, qayg'urib ertamni o'ylagan akam, bugun men ozgina quchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim xabar. Ishongan tog'imsan o'zing g'ururim, qalqonim eding-ku hammadan zo'rim. Kasal bo'lma endi ey ko'zim nurim, bugun men ozgina quchganda zafar, bemor bo'lganingda olmadim Akang seni ko'p kutdi. xabar. Keyin oxiratni topshirdi. Vaqtliroq kelsang bo'lardi. Ishlaringdan bo'shab. Senga sabr tilayman. Kechirgin gohida beboshlik qildim, tajanglik qildim, ko'p yoshlik qildim, dilxunlik qildim, dilxushlik qildim. Nomard kimsalardan bo'lmadi samar, bemor bo'lganingda olmadim xabar. Kim olam? Yangi. Meni kechiring. Men qachon bunaqa bo'lib qoldim o'zi? Shuncha imkonim bor edi. Shuncha davlatim bor deb yurardim. Lekin eng kerak paytda sizga yordam bera olmadim aka. O'zim o'ylab sizni yolg'iz qoldirdim. Siz esa joningizni ham ayamaydigan akam edingiz. Har doim yonimda turdingiz. Men yiqilsam ko'tardingiz. Charchasam dalda bo'ldingiz. Lekin menchi sizga bitta taskin, bitta iliq so'z ham ayta olmadim. Yangi. Bilaman, sizlarga nisbatan ko'p nohaqlik qildim. Akamga qila olmagan yaxshiligimni u kabi insonlarga qilishim kerak. Endi men qaytishim kerak.
O, bir oydan beri yo'q odam kelib qopdilar-u. Yaxshimisan? Yomonman. Nimaga qoringizni ham ko'rsatmaysiz? Holimizdan xabar olasizmi biror marta? Sen bormaganingga yarasha akamning ma'rakalarida bo'ldi. Tirikligida foydasi tegmagan. O'lsa ham qutulmas ekanman-da shu O'chir akangizdan. ovozingni. Akamning ismini tilingga yomon tushundingmi? O'rtoq yaxshimisan? Ha, rahmat. Ma'rakalar o'tkazib oldingmi? Ha, o'tkazib oldim. O'zingda qalay? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Menga nima xizmat? Shu desang, sen bilan bir narsani maslahat qilgani keldim. Hop, Sani klinikangda hamma sharoit bor. Shunga akam kabi insonlarga yordam bermoqchiman. Klinikangda bir oy muolajalarni, tekshiruvlarni tekin qilsang, men hamma xarajatlarni o'zim qoplab beraman. buni yaxshi o'ylabsan. Qilamiz. Akamga qilolmaganimni hech bo'lmasa atrofdagilarga qilay. Kech bo'lsa-da tushunib yetganiga xursandman do'stim.